Alo. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Bugun esizda? Nima edi? Ye. Bugun dadam bilan oyimning yubileylari yo. Har yilgidek kechki payt ko'rishamiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bugunmidi? Xo'p, xo'p, kejon, harakat qilaman. Xo'p. Ko'rishguncha aka. Diydorisa qadalganmi inson faqat ishlash uchun yaralganmi keling bugun ko'rishaylik jigarlarim sog'inch faqat bonalikka atalganmi diydorisa suratlarga qadalganmi inson faqat ishlash uchun yaralganmi keling bugun ko'rishaylik jigarlarim taskin topib bo'larmikan telefonda bir diydorga nima yetsin bu zamonda har kun Ota bo'lib, ota qadrin